Şu yıl 8 yanvar kunidan 9 yanvar kuniga o'tar kechasi soat 01:30lar chamasida Davlat xavfsizlik xizmati Namangan viloyat bo'yicha boshqarmasi hamda Namangan viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish maqsadida tezkor qidiruv tadbiri o'tkazildi. Tadbir davomida Mingbuloq tumanida joylashgan tutzor yaqinida Farg'ona viloyatida yashovchi shaxs ko'p miqdordagi giyohvandlik moddalarini shartli xaridorga sotmoqchi bo'lgan. Shartli xaridor giyohvandlik vositasini olayotganligi haqidagi shartli belgini tezkor tadbir ishtirokchilariga ko'rsatgan vaqtda fuqaro ushbu harakatlardan shubhalanib, jinoiy javobgarlikdan qutulish maqsadida voqea joyidan qochib, o'z bilan olib kelgan giyohvandlik vositasini noma'lum tomonga uloqtirib yuborgan. Yovvoyi o't o'lanlar orasidan topilgan narkotik moddalar tekshirib ko'rish uchun bayonnoma asosida olingan. İçki İşler Başkarması Ekspert Kriminalistika Markazining xulosasida tekshirish uchun taqdim qilingan moddalar tarkibida aktiv giyohvandlik modda, tetragidrokannabinol saqlovchi gashish giyohvandlik moddasi ekanligi va uning sof og'irligi 962.77 gram ekanligi ko'rsatilgan. Mazkur holat yuzasidan Mingbuloq tumani İçki İşler bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-modda 5-qismida jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tartibiga ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvand va psixotrop moddalar insonlarning kelajagiga, salomatligiga jiddiy xavf tug'dirishi, giyohvand shaxs jamiyatdan uzilib qolishi to'g'risida joylarda targ'ibot ishlari muntazam olib borilishiga qaramay, afsuski, bu turdagi jinoyatlar hamon uchrayotgani achinarli. Hurmatli hamyurtlar, ajal og'usi nomini olgan ushbu giyohvandlik vositalarini saqlash, iste'mol qilish, sotish jinoyat ekanligini, jinoyatga esa jazo muqarrarligini unutmang.